Biz sizlarga real smartfonlarni va har kuni shuni bilinglar, ko'rsatayotgan smartfonlarimiz bular do'konimizdagi vitrinadagi smartfon olib turib har doimgi telefonlar ko'rsatmayapmiz, har doim yangi telefon ko'rsatyapmiz. Bunaqa imkoniyatni hali O'zbekistonda hech qaysi magazin sizlarga taqdim eta olmaydi. Kuniga 100 tadan ortiq chegirmalar, eng qulay takliflar, maxsus imkoniyatlar. Assalomu alaykum. House Mobile sizlarga bugungi zo'r chegirmalar taklif etadi. 512 90 iPhone 6 Pro Max $930 ga. Qayerdan topa olasiz aytingchi? iPhone 5 Pro Max'ni eSIMlargacha o'tgan, inshaalloh narxi $765 ga. Haqiqiy yangidek holatda. 256 84 iPhone 3 Pro'ni korobka hujjatli gold rangda ideal holatda $465 ga. iPhone 4 Pro'ni 128 90 $560 ga. Yangi holatda, inshaalloh eng ideal eSIMgacha o'tgan variantda. iPhone 3 Pro Max'ni 128 85 radno holatda $505 ga. Nafaqat bunaqa, balkim bizda 128 94 lisini 510 ga qilib beraman. Buni ham eSIMgacha o'tgan o'ta noyob holatda. iPhone 4 Pro'ni 128 94 $560 ga qora rangli A+ segmenti. iPhone 3 Pro'ni 128 89 foizlisi $450 ga 100% radno. O'zbekistonda hali sim karta qo'yilmagan, eSIMgacha o'tgan. Tasavvur qiling, eSIM hozirgi paytda 50 yoki $100 yaqin narxda o'tadi. O'shunda ham o'tsa, biz sizga iPhone 12 ni eSIMgacha o'tgan ideal 6493 lisini 260 ga qilib beraman. iPhone 5 Pro ni 256 85 $769 evaziga, iPhone 5 Pro ni eSIMlargacha o'tgan blue rangda 128 89 $640 ga darji klient bizga bunaqa narxga bermayapti. Biz bugun sizga berayotgan arzon narxlardan foydalansangiz xursand bo'lamiz. Biz sizga smartfon emas, ishonch yuboramiz. Biz smartfonni holatiga qarab emas, sifatiga qarab narxini chiqaramiz. Inshaalloh bizda eng sifatli mahsulotlar eng arzon narxda. $499 ga 128 90 foizli o'ta ideal holatda. Aynan iPhone 3 Pro ni 128 100 foizlisi va ideal holatda $440 ga. 12 mingda bundan ideali butun O'zbekistonda yo'qligiga ishongan holatda 195 ga radno 64 foizli. Hayratlantirishda davom etgan holatda iPhone 14 o'rni kelganda aytish joiz, iPhone 14 seriya iPhone tarixidagi eng mukammal batareya. Aynan iPhone 13 narxidan arzon narxda 370 qilib beraman. Tasavvur qilib ko'ring, 370 ga o'ta arzon. Kecha bizdan so'ralgan smartfonlar bugun taqdim etiladi. Ishoning, bu bizdagi zo'r imkoniyat. Aynan 128 86 eSIMlargacha o'tgan ikkita sim kartali. Narxi esa $675 ga. iPhone 6 Pro Max'ni 512 talisi $900 ga qora rangda. iPhone 3 Pro ni 128 81 radno $420 ga Amerikadan keltirilgan variantda. iPhone 3 ni 355 qilib beraman. Sizga islomiy rangda 100% radno toza 128 88 va 100 batareykali haqiqiy yangi iPhone 1 ni taklif etaman. Tasavvur qiling, haqiqiy yangidek holatda $195 ga. iPhone XS 64 100% $180 ga. iPhone 14 Pro oq rangda 256 89% $560 ga. Oq rang, solidniy rang, o'ta ideal holatda. iPhone 6 Pro ni 256 93%lisi, narxi esa chegirma narxda $835 ga. iPhone XR ni $125 ga qilib beraman. No Face ID lekin A+ segmentda eng arzon narxda. S15 ni $159 ga qilib beraman. S24 ni esa $450 ga qilib beraman. Tasavvur qilyapsizmi? Dasha 450 o'zimizga kelmaydi. $275 ga yangida S20 Ultra. Prosta salafallari ham olinmagan, ekrandagi plyonкасы ham olinmagan yangi S20 Ultra $295 ga. A90 modelimiz bu 165 170 dan kami yo'q. Hozir esa 135 ga A- holatda. A15 110 120 sotamiz. 6 ga 128 talisi o'ta noyob hoshiya, o'ta noyob stilda ishlangan. 6 ga 128 talik $97 ga. $70 ga 120 Hzli M23 modelimiz holati a'lo darajada. S23 ni eSIMgacha o'tgan $355 ga qilib beraman. Daji O'zbekistonga kirib kelayotgan narxi 355 ga kelib tushyapti. Smartfonni Optim narxidan arzon qilib bermoqchiman. S10e elegantni, kompaktni atiga $140 evaziga haqiqiy yangi variantda, hattoki bizda $100 ga ham holati a'lolari bor. 24 Ultra Dubai varianti $680 ga. S21 Ultra $320 evaziga. S21 Pluslarni ideal variantda $235 dan qora rangli variantlari.
Aynan 23 Ultra'ni 12 512 talik Y simlarga sotgan $540 A+ segmentda, xudo xolasa Dubai varianti ham bor, ideal variantda. S22 Ultra smartfonlarini kolleksiyada 512 talik, 256 taliklari 530 540 tashkil 430 440 tashkil etyapti. 440 ga 512 talik, 430 ga A+, 256 talik. Endi qaranglar, A- 400 380 gacha bor. Bizda eng tiniq sara smartfonlar ko'rsatilyaptimi? Bizdagi olayotgan smartfoningiz o'zingizni viloyatingizda yo'qligiga ishongan holatda taklif etamiz. Bunaqa bironta nuqtasi yo'q. Toza 22 Ultra'ni 430 ga qilib beraman. Aynan 24 Ultra'ni esa 670 ga qilib beraman. Y simlari o'tgan A+ bitta nuqtasi yo'q, haqiqiy yangi. Dubay regionida narxi esa $690 ga va 512 ga 12 operativkali esa $695 ga. S25 Ultra kecha bizdan juda ko'pchilik so'rashgan edi. Tarixda bunaqasi bo'lgan emas. S25 Ultra do'konimizda bir dona ham qolmadi, hatto yangisi ham qolmadi. Bugun men sizga Dubay regionida ideal holatda $860-850 dan kolleksiyada 25 Ultra smartfonlarini olib keltirib qo'yganman. Rasman 1 yillik kafolatlari bor. Nafaqat bizda rabochiy, balki yangilarni ham olib keltirib qo'ydik. Zapechatni absolutno yangi bo'lgan, narxlari esa arzon narxlarda. Honor 400 Lite modellar ichidagi yangilik bo'lgan model $175 ga. S22 ni Dubay regioni hurmatli obunachilar $249 ga. Aynan iPhone va Samsungning eng oxirgi modellari bizda bo'ladi. S22 Ultra'ni $440 ga korobka hujjatli yangisi. Bizda iPhone 17 Pro'larni katta kolleksiyada har kuni Dubaydan xodimlarimiz 3 ta 4 ta olib kelishtirishadi. Ikkita filialda 4 ta 5 ta xodim olib keladi. Mana sizga assortiment. Mana sizga iPhone 7 beriladi. Xullas, qaysi model yangisi kerak bo'lsa, bizdan arzon joyini topa olmasligingizga kafolat bergan holatda eng ishonchli magazin tomonidan taqdim etamiz. Albatta, hozirgi paytda smartfon olish juda ham qattiq nazoratda olish kerak. Smartfon tanlashdan ko'ra magazin tanlash muhim bo'lib qolgan vaqtda turibmiz. Chunki hozir ko'p magazinlar kreditga olingan telefonlarni arzon narx sotib turib, ertaga kodlanganda javob qilmasdan, hattoki o'zimni ishongan bitta tanishimdan telefon olgan paytimda, zarur bo'lgan paytda kredit chiqib qoldi, javob qilmadi. Indin qiladi, o'zingizni burningizni to'kib turib ularga yalinish kerak. Bizda unaqa bo'lmaydi. Biz har bitta mijoz uchun chin yurakdan qayg'uramiz. Biz esa sizga eng toza mahsulotlarni, eng toza variantlarda taqdim etamiz.